ustoz bozorda kiyim kechak sotaman yaqinda ikkita musulmon kishi kelib mendan savdo qilishdi ulardan spirtli ichimlik hidi anqib turgandi qo'llaridagi bitta paketda spirtli ichimliklar ham bor edi savdo qilib bo'lgach paketni esdan chiqarib tashlab ketishdi men buni bilsamda aytmadim ustoz qilgan ishim to'g'rimi ulardan qolgan spirtli ichimliklarni to'kib tashlasam bo'ladimi bismillah vassalotu vasaam ala albatta bu narsa o'zi spirtli ichimlikka yordam berish bo'lib qolardi agar olib mana arog'ig qolib ketyapti mayda desa o'zi aroqda alloh alloh taolo o'nta odamni la'natlagan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki o'nta kishi aroqda la'natlangan olib keluvchisi siquvchisi buyuruvchisi ichuvchisi uchu o'nta odam la'natlangan odam birda bo'lmasa birda o'shalab bittasi la'natga tushib qoladi ya'ni o'shanga bir yo'l ko'rsatib yuborib arog'ing esdan chiqyapti setkangni olgin desa ichida arog'i bo'lsa bu yana ichishiga fasodiga yordam bergan bo'lib qoladi shuning uchun yaxshi qilgansiz buni aytmasdan uni uh, axlatga tashlab narsa chunki musulmon odam uchun aroq mulk hisoblanmaydi mulk emas u u bir uh, axlatga tashayuladigan narsa xuddi mayta o'laksani masalan kuchukni o'ligini ko'tarib yurgan bo'lsada shu kuchukni o'ligini sizni do'koningizga olib kelib setkani ichiga tashlab ketgan bo'lsa ko'tarib olib borib berasizmi kuchukni o'ligini olgin deb uni olib borib alatga tashlab yuborasiz aroq ham xuddi shunday narsa ya'ni harom bo'lgan narsa musulmon odam uchun uni umuman mutlaqo moliyati yo'q bo'lgan narsa ollohu alam